Aynı damda vaqti da. Vaqti mana gullab turibdi. O'zimizda yantoq bor-ku mana. Qarang. Yantoq. Mana shuning uch qismini. Agar homilador ayollar oyoq-qo'li shishayotgan bo'lsa, buyragining mazasi bo'lmasa, shundan-da xavfsizroq, shundan-da yaxshiroq o'simlik yo'q. Mana shu tikondan. Tushundingizmi? Shuni choy qilib iching, damlab iching, baraka topkorlar. Xo'p deng. Tushundingizmi? Hey. Tomirni o'salaring bor-ku, tomirni qaynatib ichinglar. Gemoroydan asar qolmaydi. Ishonavering. Tushundingizmi? Ey, mana shuni ichsangiz buyrak-muyrakdagi qum toshlar ham tushib ketib qoladi. Xo'p deng. Tushundingizmi? Aytganda qiling, iltimos. Gullab turibdi. Tez yig'ishtiringlar shuni, olinglar. Ey, gemoroydan ham qutulasizlar. Ya aytganda yo'tallaring ham ketib qoladi. Astmaga ham benihoya yaxshi, astmaga. Tushundingizmi? Homiladorlarga jo'natib qo'ying. Xo'p. Bo'pti. Davay.